Mani kunim soat 10 da turib mazali nonushta qilish bilan boshlanadi. Men NL kompaniyasini Smart kokteyllarni ichishni boshladim. Sashani sutga aralashtirib, bir oz silkitib, o'zimga mazali va yengil bo'lgan nonushtani tayyorlab oldim. Bunda nonushta qomatni chiroyli ushlab turish, sog'lik va vazni kamaytirish uchun juda to'g'ri keladi. Yangi avlod oqsilari va peptidlar bilan boyitgan, yengil hazm bo'lib, juda tez foyda beradi. Menga ularni hamma ta'mi yoqadi. Shuning uchun ham o'zimga gilosli brownie, bananli split va chernikali yogurt ta'mlarini oldim. Mazali tushlikdan keyin menda chernikali ta'mli yogurt desertga tayyor edi. Smartning foydali va yordam beruvchi tomonlari bu: taomni 2 minutlarda tayyorlanish, kerakli oziq moddalarni olish, vitaminlar, minerallar, oqsil, aminokislot va boshqalar. Uzoq vaqt ichida ochlikni his qilmaslik. Siz Smart kokteyllarni profilga kirib xarid qilishingiz mumkin. NL akkauntida may oyining rozig'ish bo'lib o'tyapti. NL akkauntiga o'tib, iPhone 15 Pro va boshqa sovg'alarni xarid qilsangiz bo'ladi.